Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, sizlarni har doimgidek Ilgizar Ahmadovna. Bugun eng oson yechiladigan bir umrlik zapret to'g'risida gaplashmoqchiman. Podpunkt 10. Podpunkt 10 bo'yicha sizda to'lanmagan Rossiya Federatsiyasida shtraflar, davlat oldidan qarzingiz bo'lishi mumkin. Davlat oldidan, jismoniy shaxslardan emas. Zolotoy korona boshqasi haqida gapirmayapmiz. Ular faqat chiqishingizga muammo tug'dirishi mumkin. Agar davlat oldidan to'lanmagan qarzlaringiz bo'lsa, sizga Rossiyaga kirish taqiqini qo'lingizga уведомление о неразрешении въезда по подпункту 10 beradigan bo'lsa, siz to'g'ridan to'g'ri bizga murojaat qilib, uzog'i 2 oyda muammongizni hal qilishingiz mumkin va Rossiya Federatsiyasiga kirib kelishingiz mumkin. Sizdan eng asosiysi pasportingizning hamma varaqlari skani, уведомление о неразрешении въезда va доверенность, notarialная доверенность на представление интересов. Ya'ni sizning nomingizdan ish olib borish uchun kerak bo'ladi. Rahmat, sizlar bilan har doimgidek Ilgizar Ahmadovna. Telegramga o'ting. Telegramda batafsil ma'lumotlar rus tilida qo'yib boryapman, chunki o'zbek tilida menga tekstlarni yozish muammo tug'diradi. Rahmat, xayr.